Biki. Ay, kim? Rinat abi. Keling güzelim anda. Ya bu men. Qora güzelim, benim boshima bir bik shap ideya keldi. Qo'shishga kerak bo'la turgan qadi. Ay shundan. Hey, Rinat abi. Nega? To'xta qizingga kulmagiz. Yo'q, yo'q. Kamal Backstage degan aybi o'ylab chiqardi. Bir kishi. Shuni da bilmaysizmi? Yo'q. Kamal Backstage. Bildingizmi? Anladim. Olmasangiz anlatasiz, nechtasiz u? Men uni tega oshga qaraytiraman. Rinat abi, bildiriz qaraysiz, lekin ertaroq hali 26 fevralda bo'lajak Xo'ja Nasriddin spektaklini biz shoqir biletlar o'ynatamiz. Amina uning shortlari endi siz ostga qaraytirgan yerda siltamada yozilgan. Qara. 20 fevralda biz so'ylab olashakmiz tomoshachilarni hamda spektakldan so'nglarga yaratgan artistlari bilan salve tushirga mumkinchiliklari bo'ladi. Bilan eshik bitti. Sizning bilan bilmayman endi tushirlarmikan? Mana mening bilan tushashaklar. Hurmatli tomoshachilarimizni 26 fevralda Xo'ja Nasriddin spektaklida kutib qolamiz.